Prezidentimizning ta'lim sohasidagi ezgu siyosatiga muvofiq tuman prokurorining tashabbusi va tadbirkorlarning saxovatpeshaligi bilan 10 milliard so'mga teng quyosh nurlarini eslatuvchi zamonaviy maktab barpo etildi. Davlat rivojlanishi uchun Shavkat Mirziyoyev prezidentimiz aytganidek maktablar kerak, bog'chalar kerak. Ularsiz hech rivojlanish iloji yo'q. Xudo xolasa nasib qilsa, buyuk kadrlar yetishib chiqsa, haqiqatan davlatimiz rivojlanadi. Maktablar juda chiroyli ekan. Eng yoqtirgan narsam men insonlarga ta'sir qiladiganim aforizmlar. Biz davlatimiz buyuk bo'lishiga ustozlardan minnatdormiz. Ustozlar qo'llab-quvvatlansa, boylarimiz saxiy bo'lib, ta'minlarga ko'proq pul tikish boshlasa, kutubxonalar ochilsa, iqtidorli yoshlar qo'llab-quvvatlansa, albatta biz buyuk davlatga aylanamiz.